Assalomu alaykum, hurmatli opa-singillarimiz. Bugun biz sizlar bilan erkaklardan kechirim meditatsiyasini o'tkazamiz. Ko'pchilik erkaklar o'z ayollarini bilib-bilmay xafa qiladilar. O'z navbatida ayollar esa bunday dilxiraliklarni yo'qotish maqsadida o'z turmush o'rtoqlarining bu xarakterini o'zgartirishga harakat qiladi. Ammo har doim ham yaxshi natijaga erisha olmaydilar. Chunki insonni uning xohishiga qarshi o'zgartirib bo'lmaydi. Vaqtingizni behuda sarflaganingiz qoladi. Turmush o'rtog'ingizni sizga bo'lgan qo'pol munosabatini o'zgartira olmayapsizmi? U holda o'zingizni o'zgartiring. Erkak kishi ayollarni o'ziga bo'lgan munosabatidan kelib chiqqan holda muomala qilishni unutmang. Hamma kuch va bilimlaringizni o'zingizdagi ayrim qarashlarni to'g'rilashga sarf qiling. Bu sizga nafaqat oilaviy munosabatlaringizni to'g'rilashda, balki hayotning boshqa jabhalarida ham yordam beradi. Har qanday eringiz bilan sodir bo'ladigan vaziyatlarda oqilona yo'l tutishga harakat qiling. Hatto nizoli bo'lsa ham, bu sizga turmush o'rtog'ingiz bilan til topishga va vaziyatga to'g'ri baho berishga yordam beradi. Nizo bu oilaviy hayotning ajralmas qismi hisoblanadi. Nizo orqali ko'pgina foydali ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Turmush o'rtog'ingiz siz bilan janjallasha turib, balki siz uchun yordam berishi mumkin bo'lgan narsani sizga yetkazmoqchi bo'layotgandir. Agar siz turmush o'rtog'ingizni har bir so'zini haqorat sifatida qabul qilib, har bir gapidan xafa bo'laversangiz, unda sizning oilangiz siz kutmagan vaqtda dars ketishi va uni tiklab bo'lmaydigan darajaga yetib kelishi mumkin. Tanqidni to'g'ri qabul qilishni va uni kerakli qilib yo'naltirishni o'rganing. Xafa bo'ldingizmi, yoringizga bildiring va bu sizni dilingizni og'ritganini tushuntirib o'ting. Baribir tushunmaydi deb o'ylayotgandirsiz. Yo'q, aslo. Unday emas. Demak, siz boshqacharoq tushuntirishga urining. Ular ham inson, eshitmaganga olsalar ham eshitib qalbidan his qila oladilar. Yaxshi shirin muomalani eshitishni istasangiz, nafaqat eringizga, boshqalarga ham o'zingiz eshitishni xohlagan so'zlar bilan maqtab murojaat qiling. Ta'siri, foydasi bo'lmaydi deysizmi? Aslo xafa bo'lmang. Demak, ular mehrga zor bo'lishgan, lekin mehr beradigan inson bo'lmagani uchun mehr qanday ekanligini bilmaydiganlar toifasidan. Bundaylardan xafa bo'lishning o'zi ahmoqlikdir. Turmush o'rtog'ingiz sizni xafa qilishni yana bir tomoni, siz o'zingizni, qadr-qimmatingizni yo'qotib qo'yganligingizdadir. O'zingizga bo'lgan ishonch va ayollik xislatlaringizni unutganingiz uchun shunday holatga tushganligingizdadir. Siz qanchalik o'zingizga bo'lgan ishonchingizni orttirsangiz, o'zingizni yaxshi ko'rishni o'rgansangiz va ishonchsizlikni yo'qota olsangiz, turmush o'rtog'ingiz ham bu holatda sizga bo'lgan munosabati o'zgaradi. Aziz ayolim, dunyodagi eng kuchli amaliyot texnika bu kechirim amaliyoti. Shuning uchun biz bugun sizlar bilan erkaklardan kechirim amaliyotini o'tkazamiz. Bu audioni 21 kun davomida eshitamiz. Agar sizga natija bo'ladigan bo'lsa, agar sizning hayotingiz o'zgara boshlagan bo'lsa, minnatdorman so'zini yozib qoldirishni unutmang. Men hayotimdagi qaltis munosabatlarda bo'lgan erkaklar uchun bugun men ulardan kechirim so'rayman. Men hayotimdagi erkaklarni xulqini qabul qilmagan bo'lsam ham men uni bugun kechirishga tayyorman. Men hozir meni qalbimga shu vaqtgacha ozor bergan erkaklarni tasavvur qilaman. Diqqatimni bu erkakka qarataman.
Bugundan boshlab bu erkakni qanday bo'lsa, borligicha qabul qilaman. Erkaklarni o'z harakatlarim, so'zlarim bilan ranjitgan bo'lsam ham, bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. Men bu erkakni u xohlagandek ayoli bo'la olmaganim uchun bugun men kechirim so'rayman. Men erkaklarni nazarimga kiritmaganim uchun o'z qarashlarimda, gap-so'zlarimda turib olganim uchun uni mensimaganim uchun bugün men barcha erkaklardan kechirim so'rayman. Men erkaklardan kechirim so'rayman. Ulardan nafratlanganim uchun, ginalarim uchun. Men xatti-harakatlarim, gap-so'zlarim, kiyinishlarim, kiyimlarim. Ularga xulq-atvorim yoqmagan bo'lsa, men ulardan kechirim so'rayman. Agar meni harakatlarim ularni asabiylashtirgani uchun ham, men ulardan bugun kechirim so'rayman. Erkaklarni men uchun xavotirga qo'yganligim uchun kechirim so'rayman. Men erkaklardan kechirim so'rayman. Ular yaratib bergan sharoitga noshukr bo'lganligim uchun ham bugun men kechirim so'rayman. Men ular xohlagandek ayol bo'la olmaganim uchun bugun men kechirim so'rayman. Men bugün keragidan oshiq narsalarni talab qilib, ularni xafa qilgandirman. Men bugün erkaklardan kechirim so'rayman. Men erkaklardan kechirim so'rayman. Tangirim, ularni qanday yaratgan bo'lsa, shundayligicha qabul qilmaganim uchun men kechirim so'rayman. Kerak bo'lmagan narsalarni talab qilganim uchun hayotimdagi erkaklardan kechirim so'rayman. Men erkaklarni ko'p muhokama qilganman, g'ibat qilganman. Shuning uchun ham men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Arzimas narsalardan sabab topib erkaklardan xafa bo'lganim uchun bugun men kechirim so'rayman. Vaqt kelib, umuman erkak kishini eshitgim kelmay qolgan kunlarim uchun men ulardan kechirim so'rayman. Ayrim holatlarda ularni ko'rgani ko'zim yo'q deb muhokama qilib, ulardan nafratlanganim uchun men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Erkak kishiga baqirib, chaqirganim uchun va ovoz ohangimni baland so'zlaganim uchun erkaklardan bugun kechirim so'rayman. Men ularga xiyonat qilganim uchun bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. Men erkagimga mehr bera olmaganim uchun
onu hurmat qilmaganim uchun bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. Erkak kishiga nisbatan tilim zahar, yolg'on gapirganim uchun o'zimni o'ylaganim uchun uni aldab yurganim uchun bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. Men o'z erkagimni o'zgartiraman deb unga tanbih berganim uchun bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. Doimo o'zimni erkaklar yonida haqiqatparvar ko'rsatganim uchun men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Men o'z erkagimni omadiga, uni kuchiga ishonmaganim uchun, undan nafratlanganim uchun bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. O'z hayotimdagi erkagimni sen xiyonat qilasan deb ayblaganim uchun shubha gumon qilib undan nafratlanganim uchun men erkaklardan bugun kechirim so'rayman. Erkak kishilar bilan munosabatlarim buzilishiga sabab o'zim bo'lganim uchun ham men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Kibrim baland, davolarim kuchli bo'lgani uchun ham men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Turmush o'rtog'imni yaqinlari bilan munosabatlarini ko'r-ko'rona buzvorganim uchun ham men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Bugun men tanamdagi barcha eski xotiralarni poklayman. O'zimni ozod qilaman. Turmush o'rtog'imni bir-birimizni ayblaganimiz uchun shu vaqtlarim uchun ham bugun men erkaklardan kechirim so'rayman. Bugun men qalbimni poklamoqchiman. Barcha eski xotiralardan poklanmoqchiman. Meni butun tanam, butun ruhim, butun qalbim poklanishni so'rayman. Men bugun barcha salbiy energiyalarni yaratgandan tozalashini so'rayman. Agar hayotimdagi erkak ichkilik iste'mol qilgan bo'lsa, giyohvand moddalarni iste'mol qilayotgan bo'lsa, baribir men qalbimdan bu insonni kechiraman. Kechirishni xohlayman. Bu insonimni borligicha qabul qilaman. Men bugun uni xatolarini kechiraman. Men bu insonga bo'lgan xavotirlarimni tanamdan, ongimdan o'chirishni xohlayman. Uni ichkilikini, yomon odatlarini kechiraman. Bu oddiy fikr va eski xotira edi xolos. Yaratgandan so'rayman, meni bugun qalbimni poklashini. Agar bu erkakni yomon odatlari uchun qattiq haqorat qilgan bo'lsam, men bugun erkaklardan kechirim so'rayman. Men bugun qalbimni tub-tubidan ulardan kechirim so'rayman. Men tanamdan uni zo'rlaganlarini va
qattiq zarbalarini o'chirib tashlayman. Va bugun qalbimdan kechiraman. Bu eski xotira edi xolos. Bu meni nafratim edi xolos. Men xohlagandek erkak bo'lmaganligi uchun ham men bugun erkaklarni kechiraman. Menga mehr, muhabbat, sevgi bermagan bo'lsa ham men bugun butun erkaklarni qalbimdan kechiraman. Men bugun o'zimni xatolarimni kechiraman. O'zimni ham kechiraman. Bir-birimizni tushunishni xohlamaganmiz. Buning uchun ham men erkaklardan kechirim so'rayman. Aziz ayollarimiz, bu meditatsiyani 21 kun davomida qalbimiz poklanishiga, tozalanishiga, natijaga chiqquncha eshitamiz. 21 gün bacaramız ve komentariyaga men bütün dünya erkeklerini keçirdim iborasını yazıp qoldirishni unutmayın. Baxtli bo'ling. Siz bilan Gavhar Azimova bo'ldi.